Assalamu alaikum kadarli ders hoşçakalıkları. Nabette gidersiniz yokuş gelipsiz. Bugün bir dersimiz when conditionları hakkında boladı. Sizlerle anlatken sapar if conditionları hakkında yaplaş gendik. Demek bugün bir dersimiz when conditionları. When conditionı kaçan ve kayarda ve nema üçün işletiladı digen savunlarga kıskaça cevap versek. When conditionı if conditionı advanced trok yani if else'ni o'rniga ishlatiladi desak ham bo'ladi va bundan ko'ra imkoniyatlari ancha ko'proq va ancha o'qishga va tushunishga qulayroq bo'lgan bir sistema. Ya'ni bu Java yoki boshqa tilni sal tushunchasi bor odamlarga bu switchning o'rniga chiqqan narsa desak ham bo'ladi va switchdan ko'ra ancha qulayroq va imkoniyati jihatdan ko'proq imkoniyatga ega. Quyida bir oddiyroq misol qilib keltirdim, ya'ni if else uchun, ya'ni day of week. Hafta kunidan qaysi biri, ya'ni hafta kunida buni berilishi mumkin 1 dan 7gacha. Ya'ni 1 bo'lsa dushanba, 2 bo'lsa seshanba, 3 chorshanba, 5 juma, shanba va yakshanba kunlari. Endi bu yerda if berib chiqdik, ya'ni nechta if else bor? Obviously if else bor. If 1 bo'lsa, 2 bo'lsa, 3 bo'lsa, 4 bo'lsa, 5 bo'lsa va hokazo. Endi bularni o'rniga osonroq ishlatish ham mumkin. Ya'ni buncha narsani ko'rib chiqish qiyinlashib ketadi. Va buni o'rniga when ishlatishimiz mumkin. Va bu yerga agar if ni boshiga boradigan bo'lsak, cascade if should be replaced with when. Ya'ni when mana almashtirganing ancha qulay va o'qishga va ishlatishga va boshqa narsalar uchun senga ancha qulaylik bildiradi degan ma'noda kichkinagina ogohlantirish beryapti. Xo'p, buni qanday qilib o'giramiz? Xo'p, when ishlash prinsipi qanday bo'ladi? Ya'ni oldin when degan keyword yozamiz va ichiga parametr beramiz. Ya'ni aytaylik, biz hozirgi holatimizda day of week. Endi qavs ochib yopamizda buni ichida endi parametrlarni, ya'ni case'larini verip çıkamız. Yani halatlara 1 buluşu mümkün, day of week, 2 buluşu mümkün, 3 buluşu mümkün, 4 buluşu mümkün ve hakkazı. 1 ve kaos açı bakarız. Bu degani day of week 1 bo'lsa nima qilishimiz kerak? Print dushanba. Endi yana nima buluşu mümkün? 2 buluşu mümkün. Demek 2 bo'lsa print seshanba va hokazo va hokazo qilamiz. Oxirida, ya'ni o'zimizni nechta holat qilimizda yozib chiqamizda, agar shularga tushmasa, deymiz, oxirgi holatda else qiymati bor. Ya'ni tepada biz bergan holatlardan birortasiga to'g'ri kelmasa, demak, oxirgi holatga tushadi. Ya'ni aytishimiz mumkin bu yerda print line, ya'ni biz 7 gacha berib chiqsak, bu hafta kuni emas. Bu yerda 3 berishimiz mumkin. Buning uchun demak, shift bilan bossak belgilaymiz va control D bilan ko'paytirib boramiz. Bunday bo'lsa 3 4 5 6 va yana bitta 7. Agar 7 bo'lsa buni chorshanba payshanba juma shanba va yakshanba deyishimiz mumkin. Agar birortasiga to'g'ri kelmasa, aytaylik 0 kiritib qolsa yoki 10 kiritib qolsa, bu hafta kuni emas degan yozuv chiqadi. Demak, tepadagini biz osonroq, ya'ni agar alt enter da bossak, bizga when bilan almashtirib berish funksiyasini beradi. Agar enter bossak, almashtirib beradi. Bizda hozir pastda yozganimiz bilan deyarli bir xil. Faqat bu yerda nima qildik? 7-sini yozmagandik. Bu yerga 7-sini qo'shib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni 7-chi kuni yakshanba bo'ladi. Va agar shulardan bo'lmasa,
Bunday gün hafta günü mevcut emas. Masagana emas. Demek bizda hafta günü berildi va unga mos optionlar, ya'ni holatlarni yozib chiqdik va run qilib ko'ramiz. Natijamiz payshanba. Agar biz buni aytadik, 8 bersak nima bo'ladi? Ya'ni 8-inchi hafta kunida 8-inchi kun yo'q. Shuning uchun nima beradi? Bunday hafta kuni mavjud emas degan oxirga else qiymatimizni beradi. Tushunarli bo'lishini yana takrorlab o'taman. When keyword beramiz, ichiga parametr va uni optionlari, ya'ni holatlarini berib chiqamiz. Bir bo'lsa, ikki bo'lsa, boshqa bo'lsa va oxirida agar tepadagilarga to'g'ri kelmasa, oxiriga shu qiymatga tush degan narsani beramiz. Endi shu else'ni ishlatishda ozgina ehtiyot bo'lish kerak. Agarda biz bu else qiymatini mana bu yerda berib qo'yadigan bo'lsak, ifda bu to'g'ri kelmaydi. Eng kamida bitta optionni berishimiz kerak, ya'ni bundan oldin. Demak, buni mana bu yerda bersak, qolgan qiymatlarini oldin bera olmaymiz. Chunki bu oxirgi, mana bu tepadagilarda hech biriga to'g'ri kelmasagina bu else qiymatni ishlatish kerak. Agar bulardan oldin ishlatib qo'yadigan bo'lsak, qolganlarga o'tmay qoladi. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi osonroq, yana keyingi misolimizni bir o'tamiz. Aytaylik, biz sizlardan if conditionda bir misol ko'rgandik. Ya'ni yosh berilgan va yoshga qarab turib uni statusini belgilash, ya'ni go'dakmi, yosh bolami, o'spirinmi va boshqa. Uni berish uchun ham buni o'chirib turamiz. Va age berilgan dedik. 40 yosh. If else bilan biz bergandik. If agar 0 va 1 oralig'ida bo'lsa deb. Age katta bo'lsa 0 dan va age kichikroq teng 1 dan bo'lsa print line go'dak. Endi shu yerda yana bitta narsani o'rgatib o'tib ketishimiz kerak. Ko'rsalaring, bu yerda ogohlantirish beryapti. Bundan ko'ra range ni ishlatib qo'ya qoldi. Ya'ni 1 dan 1 gacha bo'lsa, ya'ni 0 dan 1 gacha bo'lsa dedik. Ya'ni 0 va 1 kiradi. In so'zi shuni ichidami degan. Ya'ni ichida degan. Ya'ni 0 dan 1 gacha. 0 yarim, 0.5, 0.75 va hokazo va hokazo bo'lsa ham shuni ichiga kiradi. 1 va 0 ham 0 va 1 ham kiradi. Matematikada bunday bo'ladi. Eslasalaring. Bu 0 va 1 degani 0 ham 1 ham kiradi va 0 va 1 oralig'idagi har qanday son ham kiradi degan. Mana bu narsamiz shuni bildiradi va bu in ichida degan. Agar age 0 va 1 ni oralig'ida bo'lsa, shu yerga kiradi. Endi else if nechta deymiz? Age in 1 dan nechagacha? 12 gacha. 12 ga kiradi. Print line yosh bo'ladi. Bir necha holatini yozib olamiz va endi else if nechidan 13 dan 18 gacha bo'lsa o'spirin
19'dan 40 yoshgacha bo'lsa, navqiron va 40 dan katta bo'lsa, ya'ni 41 dan boshlansa, necha 60 gacha yoki hokazo katta bo'lsa, tarik 100 yoshgacha yoki umuman farqi yo'q. Agar 40 dan katta bo'lsa boshqa. Endi buni else when'ga o'girmishimiz ham mumkin. When'da yana bir qiymati bor. Ya'ni biz qiymat berishini ko'rdik. Ya'ni birinchi holatda when dedikda age o'tirib berib, verga parametrlarni berdik. Hafta kunini berib, yoki parametrini berdik-da. Va bu yerda qiymatlarini berib chiqdik. Endi yana when'da shunday xislati borki, mana bu yerga parametr bermasak ham bo'ladi. Va bu parametrni mana bu yerlarda aytishimiz mumkin. Age in 0 dan 1 gacha deb turib yozib ketishimiz mumkin. Va age katta bo'lsa 40 dan hokazo. Quyidagi tepadagi misolimizda aytyaptiki, bunda ham else, ya'ni if else dan ko'ra when'ga o'girsang tushunarliroq bo'ladi. Ya'ni alt enter deb bosamiz va replace qilamiz. Va boya aytganimdek, ya'ni endi parametr bermayapmiz. Nima uchun? Chunki mana bu yerda age 40 dan katta bo'lsa degan narsani berdik-da, chunki agar bunisi bo'lmasa edi, undan ko'ra hammasi aytyapti. Age in degan so'zlar foydalanilgan bo'lsa, bu ko'rinishda bersak bo'ladi. Ya'ni parametrni oldindan beramiz va endi har bittasiga aytyapti. Age in bundami? Age in bundami? Age 13 bilan 18 oralig'ida boshqa. Biz lekin bera olmaymiz. Katta qaradami degan narsani bera olmaymiz. Chunki mana bu yerda bu katta kichik belgisi oldida va orqasida aniq bitta qiymatlar berilishi kerak. O'shandagina biz solishtira olamiz. Ya'ni 30 bundan kattami degan. Lekin bu nima bo'ladi? Mana bu narsaga to'g'ri kelmaydi. Chunki biz int beryapmiz va bu yerda boolean topilyapti. Bu to'g'ri kelmaydi. Bu rangelar buni yana boshqa mavzularimizda bafurcha gaplashamiz. When haqidagi umumiy tushunchamiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarda yana ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.